Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Toshkentdan Rossiyaga mana shuncha napravleniyamiz ketyapti. Mana odamlar bugun yakshanba bo'lishiga qaramay 23 mart 2024 yil navbatdagi reyslarimiz ketmoqda. Mana shu yerda kecha 8-dan 9 avtobusimiz turgan edi. Bu chiqib ketdi. Mana qolgani 1 2 3 4 va 5-inchi avtobusimiz. Xudo xolasa har bitta reysimizda o'ziga yarasha napravleniyasi bor. Telefon qilib kelaverasiz ekrandagi raqamlarga. Mana Uzavto Trans kompaniyasi avtobuslar. Hozir mana bu avtobus ketgandan keyin, undan keyin mana bunisi ketadi. Undan keyin orqasiga yana bitta turibdi, u avtobusimiz ketadi. Telefon qilib kelaverasiz ertalab mana. Ish avjida, odamlar gupur-gupur ketyapti, hech qanaqa yo'l yopiq emas. Telefon qilib kelaverasiz ertalab. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana. Mana avtobuslarimiz. Mana odamlar chemadanlari bilan kelgan. Geçerdi.